Qizlarjonlar, bu go'zallikni qaranglar. Birinchi bo'lib hozir клубничка dan boshlayman, aynan bosh harfimdan. Bismillah. Клубника lari корейский сорт, точно, chunki man oldin клубника shokoladini tayyorlab sotganman, shuning uchun farqiga boraman. Shokoladlari ham бельгийский. Judayam mazali, попробуйте. Til ojiz qizlar. Kechirasizlar, havaslaringizni keltiryapman. Вкусно? Endi hozir finikini yeb ko'raman, chunki finikini judayam yaxshi ko'raman, тем более финики в шоколаде. Buni ham qilganman, qizlar. Вообще клубника ga gap yo'q.